استازلیگم، بختم، ایتگم دایم تکرار. اوتگسم ده گاختن لرم نادنچ بیدار، او قوچم که بار میخرم نه ایتب اصغار، آدی استاز بولشچن یرلگم من. بهار، یازم، کزم، قشم، مکتب بلن. Umrim o'tar, mazmun ishim maktab bilan, kunduz xayol, kecha tushim maktab bilan, oddiy ustoz bo'lish uchun yaralganman. Maktabimning sog'inchilar tongim o'tar. Ustoz qalbi shogirdidan yutuq kutar, qasidasin ilmi urfon deya bitar, oddiy ustoz bo'lish uchun yaralganman. Bolajonim, baxt ko'rayin ko'zlaringda. Vatan mehri ufursin har so'zlaringda, sizsiz jondan aziz o'g'lim, qizlarimda oddiy ustoz bo'lish uchun yaralganman. Shodlanaman bo'yingizga bo'y qo'shilsa, yutuqlardan poyingizga gul to'shalsa, mening baxtim orzularingiz ishalsa, oddiy ustoz bo'lish uchun yaralganman. Shogirdlarim, sizga jonim, jonim payvand. Axir sizsiz mening uchun oliy ne'mat, menga sharaf, baxt, siz uchun qilmoq xizmat, oddiy ustoz bo'lish uchun yaralganman. Sharaflida kasb tufayli qaddim osmon. Doim baland boshim, mag'rur qadrim osmon, ustoz degan bir so'z uchun jonim qurbon, oddiy ustoz bo'lish uchun yaralganman.